Avvalambor hammaga assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, tomoshabinlar, o'rtoqlarim. Bugungi mavzuim xudo xolisi Xitoyda ish topish. Ya'ni qayerga murojaat qilish kerak, kim bo'lib ishlasa bo'ladi, o'sha chet el talabalari haqida ozgina kichkinagina rolik qilmoqchiman. O'zi aslida Xitoyda chet ellik fuqarosi uchun, ya'ni student bo'lib keldingizmi, ya'ni pasportingizga student vizasi o'rildimi, siz ishlashga haqqingiz yo'q. O'zi aslida keyin qaranglar, iloji boricha o'zi bu yerda ishlash kerak. Agarda tutib olsa, unda 2000 yuandan 5000 yuangacha shtraf to'lanadi. Undan tashqari, endi xudo ko'rsatmasa, agarda sal seriozniroq bo'lsa, jiddiyroq bo'lsa, unda qamab qo'yish ehtimoli ham bor. Shuning uchun ko'pchilik talabalar mashina bilib, ko'pchiligi ishlamaydi, lekin ko'pchiligi endi har narsaning iloji bor-da, xullas, eplasa bo'ladi. Masalan, nima desa bo'ladi? Masalan, chet elliklar hozir mana biladigan o'sha o'zimni atrof muhitimdagi o'rtoqlarimni oladigan bo'lsak, eng zo'r, ya'ni eng ommabop, ya'ni yaxshi pul topsa bo'ladi, kelgan yaxshi ish va vaqt ham naqa ko'p ketmagan bu ingliz tilidan dars berish. Xitoyliklarda masalan, xitoyliklarda ham bor yaxshi narsalar, o'zining mutaxassislari, ya'ni ingliz tilini yaxshi biladigan, lekin xitoyliklar ko'proq nima kerak? Ya'ni ular uyatchiroq bo'ladi, ya'ni gaplashishga. Shuning uchun ular ko'proq chet ellik talabalarni oladi, ya'ni tashqi ko'rinishi chet ellik bo'lgan, ya'ni yoshlar, masalan, o'sha bog'chalarda dars berish mumkin, maktabda, o'sha xususiy maktablarda, o'sha 1-sinfdan 5-sinfgacha bo'lgan bolalarga dars berish mumkin, ya'ni o'sha bolalarning ko'zi o'rgansin. Gapirayotgan, masalan, chet elliklarni babi xitoy tilini, o'sha ingliz tilini gapirayotganda ozgina yaxshiroq gapiradi-ku xitoyligiga qaragan. Shuning uchun xuddi shuni quloqni eshittirib o'rgansin, kelgan o'sha tashqi ko'rinishiga ko'zi o'rgansin degan maqsadda ko'proq chet elliklarni olishadi va bunga juda ham yaxshi haq to'lashadi. Endi bularni qayerdan topishingiz mumkin? Masalan, agarda Xitoy hududida bo'lsangiz, biroshi SNG davlatlaridan biron kimdan so'ranglar, masalan, biroshi o'sha ishlayotgan bo'lsa, aytinglar, masalan, shunaqa mana ishlamoqchiman desanglar, masalan, u o'zini ishlayotgan joyiga olib borib tanishtirish mumkin. Bu birinchi variant. Ikkinchi variantda, agarda sizlar bilmasangiz, unda biron o'sha xususiy bo'lgan manba ingliz tilini o'qitadigan joylarga borib murojaat qilsangiz bo'ladi, ya'ni o'zingizlarni tanishtirasizlar, ingliz tilida maqbul bo'lsa, keyin shartnoma asosida ma'lum bir muddat ishlab berasizlar. Uchinchi varianti bo'lsa, shunaqa programmalar bor, ya'ni BOS degan programma. Men hammasini o'sha ssilkasini yozib pastga qo'yib qo'yaman, o'shandan bemalol kirib ko'raverasizlar. Ya'ni BOS degan bor, i UPA Tongcheng degan bor, ya'ni 58 Tongcheng deb yozsanglar chiqib keladi. Ana o'shanga kirasizlar, o'sha oddiy programma, ya'ni hammasini skachasi qilib yozasizlar, ya'ni u yerda bo'lgan bo'ladi, o'sha yoshingiz, kelgan qiziqishlaringiz, qaysi sohada ishlamoqchisiz, tanlaysiz hammasini, kelgan necha pul oylik taxminan xohlayapsiz, xuddi mashinani yozib qoldirasiz, keyin sizga ular aloqaga chiqadi. Masalan, men ham o'zim sinab ko'rdim, ya'ni mashina rolik uchun sinab ko'rdim, rostdan ham anaqa berdi, ish berdi. Ya'ni bir haftadan keyin taxminan 50 tacha odam menga yozdi. Ya'ni o'sha o'qituvchi kerak bo'lmasa, trenerda yozib ko'rdi, masalan, agarda sport bilan shug'ullansangiz, boksdan dars berishingiz mumkin bu yerda, yoki deb o'sha basketbol, voleybol, mana bular masalan qiziqatmas narsalar. Aynan chet elliklar o'rgatsa, unda vau, shikarni juda zo'r bo'ladi. Keyin yana bir narsa, ya'ni masalan, ko'pchilik masalan bu yerga kelib, mayli qaraylik, rus tili yaxshi, xitoy tili zo'r, o'zbek tili o'zini ona tili deb yaxshi. Ikkiga perevodchilik qiladi ma'lum bir muddat. Masalan, o'zini tanishlari kelishi mumkin, tanishlariga perevodchilik qiladi, ma'lum bir pulni oladi. Ikkiga bu qanaqadir juda ham daxot kam va onda sonda bo'ladigan ishlamoqchiman. Ya'ni o'shani agarda davomiy qilishingiz uchun o'sha aytayotganimdek programmaga yozib qo'yasizlar, ya'ni mana bunaqa tillar bilaman va mana bunaqa til, ya'ni o'sha tanlaysizlar, perevodchilik deb yozib tanlaysizlar. И sizlarga kim aloqaga chiqadi? Ya'ni sizlarga zavodlar aloqaga chiqadi. Zavodlarga masalan biror klientlar keladi, perevodchiga yo'q, keyin rus tili, xitoy tili deylik. Perevodchi kerakmi? Bo'ldi, shunda mana shu programmani qaraydi-da, ko'radi, sizlarni o'qib chiqadi, maqbulmi, sizlarga aloqaga chiqadi, keyin aytadi, mana bunaqa pul beramiz senga, mana bunaqa shaharga kel, mana bunaqa perevodchilik qilib kel deydi. Bo'ldi, xo'p deysizlar, borasizlar perevodchilik qilib, bu degani, bu ham yaxshi variant demoqchiman. Keyin bu yerda yana nima ish qilsam bo'ladi? Agarda yo'q, ingliz tilini bilmayman desanglar, unda ofitsiantlik qilsa bo'ladi.
Ya'ni bu yerda masalan ofitsialning narxi katta, biroq opt talab qilmaydi yo bo'lmasa katta biron harakat talab qilmaydi demoqchiman-da. Ya'ni shu biroq kafelarga borib yo bo'lmasa shu men aytayotgan boss bilan ikkigan Upatuncha degan programma orqali ham yozsangiz bo'ladi, ya'ni ofitsialdek mana bunaqa bunaqa o'zingizlarni anaqalarni yozasizlar, kerakli ma'lumotlaringizki, ular sizga sizlarga aloqaga chiqadi. Yozib qoldirasizlar, keyin bo'ldi shu bilan aloqaga chiqadi, gaplashasizlar, boshlama shunaqa vaqtim bor, keyin yaqin shaharni tanlaysizlar. Xullas, juda ham oson programma, o'sha shaharni tanlaysizlar, necha pul xohlayapsizlar, qiziqishlaringiz, qayerda o'qiysiz, nima qilasiz, mashdan qisqacha ma'lumotlar yozasizlar, o'shalarni o'qib keyin sizlarga aloqaga chiqishadi. Xullas, shunaqa gaplar mana qisqacha gapirib o'tdim. Xudo xolisa foydali video bo'ldi degan umiddaman. Agarda kim ishlamoqchi bo'lsa, xudo xolisa bemalol ishlarni topib ketsanglar bo'ladi menimcha. O'sha anaqada Xitoy hududi. Nu lekin baribir ham juda ehtiyot bo'linglar. Endi xudo ko'rsatmasin, biroq korxol bo'lmasin. Baribir ota-onamiz ham men umidlarda bizani yuborishgan. Tag'in mana shunaqa bir qing'ir ishlar bilan endi to'g'ri hamma ham bir ikkisini topiy deb anaq qiladi, lekin avvalambor bizning maqsad o'qish, ya'ni o'qish deganda ham kerakli ma'lumotlarni o'qish. Yaxshi talaba bo'lsa, unda xolisi yaxshi kadr ko'chada qolmaydi deydi-yu. Xullas, ishlarga omad, yaxshi qolinglar, omon bo'linglar. Video yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, agarda biron taklif yoki e'tirozingiz bo'lsa, kommentariyaga albatta yozib qo'yinglar, bo'lmasa dislayk qo'yinglar, men o'zim bilib olaman o'shanga qarab. Kattakon rahmat, omon bo'linglar, obuna bo'lishingizdan chiqmasin.